yo tikuv mashinalari. Vaqt bilan sinalgan sifat. Xo'jayinim yo'lni umuman etkim kelmaydi. Qizim 3 kunlik chaqaloq qolgan. Yig'lab ko'z yoshlarimni ko'rsatgim kelmaydi hech kim. Men ko'p orzu-havaslarni ko'rmagan. Mana shu qizim ko'rsin. Bilmadim. Baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum. Hayotning ming bir mashaqqatiga kulib boqib, har nedan quvonch izlab topadigan ayollarni ekran oldiga chorlab qolamiz. Efirda Ayol Brilliant ko'rsatuvi azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Hozir ayni damda navbatdagi brilliant ayolni siz bilan birga izlaymiz. Demak, ketdik. Biz ijodiy jamoamiz bilan, ya'ni barcha ijodiy guruhimiz bilan yo'lga otlandik. Hali bilmaymiz, qaysi qahramon bizni Ayol Brilliant ko'rsatuvimizda bosh qahramon bo'ladi va Brilliant nomiga munosib bo'ladigan ayol kim ekanini biz bilmaymiz. Hozir aynan boradigan manzilimiz jami mavzesi bo'lib, aynan o'sha mavzeda juda ham ko'p ishlab chiqarish sexlari o'rin olgan. Ana o'sha sexlarda fidoiy bo'lib, jonini Jabborga berib mehnat qiladigan va hamisha mehnatdan qo'lini va o'zini kuchini ayamaydigan ayollarni hozir sizlar bilan birgalikda izlab topamiz. Ko'ramiz, kim bizni loyihamizda bosh qahramon bo'ladi. Xalatlarni kiyib olamiz, chunki qonun qoidasi shunaqa ekan. Bu sexda qo'llarimizni ham yuvib olamiz. Qayerga kirsam ekan? Juda ham ko'p odamlar. Azizlar, ichkarida ishchilar juda ham ko'p ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormi? Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Yo, rahmat. Ishingizni yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Qiyin emasmi ishingiz? Yo, qiyin emas. Maza qilib makaronlarni ishlab chiqaryapsiz. Juda ham yaxshi. Charchamayapsiz? Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishingiz qiyin emasmi? Yo'q, oson. Qaysi tomonlari sizga zavq beradi-yu, qaysi tomonlari ozgina qiyinroq? Qiyinchilik qiyin emas, oson. Masak, dugonlar bilan gaplashib, bemalol. Shunaqa. Lekin qiziqarli ekan-a, ishingiz. Oz tomosha qilyapman. O'zim ham ba'zi-ba'zida iste'mol qilib turaman bu mahsulotlardan. Mana shunaqa qo'yib chiqar ekan-da, bitta-bittadan-a. To'g'rilab jo'natamiz, yodiga qo'yishadi. Demak, mana shu makarongacha bo'lgan bosqichni boshqa ayollar qiladi? Ha, hamma qildi. Nafasini o'tadi. Yoshi kattaroq ayollardan kim bor? Kimni maslahat berasiz? Ko'rsatuvimizga qahramon qilishimiz kerak. Ayol Brilliant ko'rsatuvidan. Ular hozir abetga chiqdik. Birinchi apparatdagilarim bor. Bor ko'rsatsam bo'ladi? Ha, avval ko'rsatsam bo'ladi? Ha, ko'rsating. Yordam bering. Ana. Voy, mana shunaqa ishlab chiqarilar ekan, qaranglar. Juda ham qiziqarli, menga juda qiziq bo'lyapti. Bu ustki mahsulotning muqovasi ekan. Ajoyib. Xormi, assalomu alaykum. Siz nima bilan bandsiz? Upakovka qilamiz. Ha, upakovka qilasiz mahsulotda. Bu o'zi bir vaqtning o'zida yopib chiqar ekan-da? Ha, kesib dazmollar. Ha, kesib dazmollar beradi. Juda ham zo'r, juda ham qiziqarli. Charchamayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz nima? Madina. Madina, necha yoshdasiz? 42 yosh. 42 yoshdamisiz?
sizni ishingiz sal qiyinroq ekan, tezroq ishlar ekansiz yoshlarga nisbatan. Nimaga yoshlarni qo'yishmagan bu joyga? Men o'zim qolib turdim. Ha, o'zingiz qolib turdingiz, ha? Toshib qolyapsiz, vaqtingiz olyapmanmi? Yo'q. Madina opa, bizni ko'rsatuvimiz ko'rganmisiz? Ko'rganman. Qaysi sonni ko'rgansiz? Endi vaqtim bo'lganda ko'rganman. Qaysi ayolni o'zgartirganimizni, qaysi sohada ishlaganini ko'rganingiz? Ana, ko'cha supuruvchini ko'rganman. Keyin bozorda bitta sotib o'tirib, uni ko'rganman. Ko'rganmidingiz? Ko'rganman. Sizni ko'rsatuvimizni qahramon qilsak rozi bo'larmidingiz? Yo'q. Nega? Voy, shunaqa ham bo'ladimi? O'ylab ko'ring, lekin afsus. Uchgacha saringman bir. Yo'q. Ikki, uch. Ketdim. Qormi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, uzoqdan qarab turaman, juda ham chiroyli ekansiz. Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Yaxshi, xudoga shukr. Bizani ko'rsatuvimiz ko'rganmisiz? Qaysi edi? Ayol birlan ko'rsatuvi. Ha, ko'rganmisiz? Qaysi sonini ko'rgandingiz? Как раз amamcha birinchi soningiz bo'lsa kerak. Ano ayol bolalar edi-yu, ano obodonlashtirish. Ana o'sha birinchi O'sha birinchi edi. O'sha birinchi edi. O'shanda o'zim ana endi hozir ish vaqti qanaqa bo'lib ko'rolmayman, bir ikkita soat ham o'tmadiz, ha? Ko'rolmaysiz. Ha, rahmat. Yana kichik siz, o'sha farzandli bo'lganingizdan keyingi soningizni o'tkazardim, ko'rolmadim. Sizchi ko'rolmagan bo'lsangiz, YouTube ga kirsangiz, YouTube saytida hammasi qo'yilgan, internetda bor, ko'ring. Rahmat, menga yoqdi. Mana shu ko'rsatuvimga sizni qahramon qilsam chiqarmidingiz? Chiqaman. Qaytmir ostan? Chiqaman ostan. Xo'jayiniz dinamillarmi? Yo'q. Uncha yaxshi ekan. Ha? Yaxshi ekanlar xo'jayiniz. Yaxshi. Tushunadigan insonmilar? Maske et beraman. Ket berasizmi? Salom qo'ring bo'ldi. Qarang. Yo'da rahbariyat sizni hozir olib chiqib ketsam, indamaydimi? Endi siz so'ring. Kimdan so'rasam bo'ladi? Ruxsat so'ring. Bizada Abduhakim aka bor. Abduhakim aka qaysi biri? Komol aka, mana kelib anaqa kiyib yurgan Komol aka degan. Komol aka. Sex boshlig'imiz. Komol aka, Abduhakim aka. Hozir mana borib kelaychi. Hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lomsiz? Yaxshimi? Uzr, vaqtingiz oldik. Biz Milliy telekanaldan rahbariyatni ogohlantirgandik, bilasiz. Xodimlaringizning xabari yo'q, lekin kelishimizdan mana shu ayollarning ichidan bitta ayol menga ma'qul kelib turibdilar. Shunga bizani ko'rsatuvimizni qahramon qilib olsam, sizni qarshiligingiz yo'qmi? Qarshiligim yo'q, xudo xolasa. Kim matallaringiz? Bo'lmasam, yuring siz. Ruxsat bering, chunki ular ham bir qo'rqayaptilar, xavotir olayaptilar-da. Mana shular. Shularni tanlagandim. Gulchehra opamisiz? Ha, Gulchehra opa. Bizda tanlashdi, endi sizni o'g'lar ketishmoqchi. Qaytarib olib kelish shart bilan faqat. Bugun, ha? Bugun. Ha. Sizning ishingizni kim qilib turadi endi? Xo'sh, o'rnlariga odam qo'yamiz. Odam bormi o'rningizda? Ha, bular. Xo'sh, odam qo'yamiz. Odam qo'ying. Chaqiramiz. Chaqiring, ungacha ishlab tursinlar, chunki o'tib qolmasin, to'g'rimi? O'tmasin, ha. Lekin tursin, men yashirmayman. O'shanda bir anaqa joy olganda qo'ynimdan joy olgan anaqa ko'rsatuvdi. Yoqqanmidi? Ana, nasib qilgan ekan, qarang. Kimini bu tepib qo'ydim. Ko'rsa, kelaman deb o'ylab, men kelishimni o'ylamagandingiz-a, umuman. Duch kelgan joylarda paydo bo'lib qolasiz, lekin men bizada xohlagan joyimga boraman. Bizani ko'rsatuvimiz shunaqa. Xohlagan joyimizga borib qahramon qidiramiz. To'p to'satdan, lekin zo'r. To'satdan. Rahmat. Yaxshi-ku. Ettiring. Nimani ettiring? Nega turtiring? Ha. Bo'ldi ana. Rahmat. Mana shu kiyimingizni ketaverasiz, shartamas. Boramiz, shartamas. Sizning ishxonangizga borasiz. Shunday. Ateliyega kelishim kerak. Nima deb? Kiyma kiyimlar. Yo'q, shart emas. Mana shunday ketaveraman. Gulchehra opa, xush kelibsiz. Charchamadingizmi? Rahmat. Ming bor uzr sizni ishingizdan qo'yib, ko'rsatuvimiz sababli mana olib keldik. Rahbariyatga rahmat. Xo'p deyishdi, qo'yishdi. Mayli, sizlarga ham rahmat. Boya eshikdan chiqayotgan vaqtimizda ishxonangizdan turmush o'rtog'imdan
so'rayman, xo'p dedilar, tushunadilar degandingiz. Keyin rahbarlar ham aytishdi, "Ko'chaqirpa, pochadan so'radingizmish qilib" deyshtdi. Lekin siz bilan yo'lda kelayotganimiz turmush o'rtog'im yo'q dedingiz. Siz boshida aldadingizmi yoki kelayotganimizda men aldadingizmi? Rahbariyat ham menimcha bilmaydiganga o'xshadi nazarimda. Do'stni aytsam, anaqa xo'jayinim yo'qligini hammaga bilmay olmoqligim kelmaydi. Yo'llilarni bilmayman, hech kim kelmaydi. Xo'jayinim yo'qligini umuman o'zi hayotdan o'tganlar. Olamdan o'tganmi? Ha, olamdan o'tganlar. Xudo rahmat qilsin. Nimagadir bilmayman. Nima sababdan? Ancha yil bo'lgan u narsalarga. 41 yoshda bo'ladi. 41 yoshlarda. Mana 16 yil bo'ladi. Qizim 3 kunlik chaqaloq qolgan. Hozir qizingiz necha yoshdalar? 16 ga to'ladi avgustda Xudo xohlasa. O'zingizning yoshingiz necha desir bo'lmasa, qayerdansiz? Toshkentlikman. Toshkentliksiz. Yoshim 43 ta. Shu bir qizim bor. Yosh ko'rinarkansiz. Rahmat. 43 ga o'xshamaysiz umuman. Rahmat. Ko'pchilik aytsa kerak-a? Aytishadi. Bu ishga qanday qilib kelib qoldingiz? Ishlab chiqarishga. Bu ishga bir kimdandir eshitib kelasiz, eshitib ko'chadan kelganman. Ha, eshitib kelgansiz. Yaxshi, ishxonamiz. Unga qadar qayerda ishlagansiz, nima ish bilan band bo'lgansiz? Nima shunaqa ma'lumotim o'rta bo'lgani uchun onda sexlarda ishlagan, oshpazam bo'lganman. Endi hayot shunaqa nima deydi, qayga keltirar ekan, har xil sohalarda bir ishlab ko'rayapman. Yoshim 43 dedingiz. Kech turmushga chiqqanmisiz? Bu ikkinchi turmushim. Yosh farzandimni yo'qotganman. Farzand dog'i yomon ekan. Nima deydi? 6 yosh edi. 6 yoshli bolajoningizni yo'qotganmisiz? 2004-yil nima bo'lganda 22 to'lardi. Endi umr qisqa ekan. Nima qilamiz? Hayot sinovlari, peshina yozgani. Kuchli irodali ayol ekanman. Hayot davom etar ekan. Mana bolam yo'q emas, bor mana qizim. Ano hayotim etib berib, yig'lash bilmayman, shuni xolamayman. Xolamaysiz-a? Yig'lab ko'z yoshlarimni ko'rsatgim kelmaydi hech kimga. O'zingizni ochib ko'rsatishni xolamaysiz. Yashash uchun kurashishdan tinmasdan ishlaysiz. Boshqa turmushga chiqish niyatingiz yo'q, hech qachon bo'lmagan. Qizim shu mana anaqa. Men baxtim bir anaqa kuch. Qovatdim shu qizim bo'lsa kerak. Qizingizni turmushga berganingizdan keyin nima qilasiz? Bilmadim. Baxtli bo'lsin. Balki Xudo xohlasa kuyovingiz balki sizning yoningizga kirib o'g'il bo'lishlari ham mumkin. Balki nasib qilsa, to'g'rimi? Bor-ku shunaqa kuyovlar. Bor. Qaynonasini juda ham yaxshi ko'radigan, qaynonasiga talpinadigan kuyovlar bo'ladi. Xudo xohlasa, to'g'rimi? O'g'il deb bo'lib kelsin. Balki oyjoningiz bizanikida yashasinlar birga, edi yashaymiz deyishlari ham. Balki. Yo'q, men bilasizmi nima xohlayman? Ochiq oydek turaman, yashirmayman. Men ko'p orzu-havaslarni ko'rmayman. Mashq qizim ko'rsin. Qiziz ko'shna xolasiz orzularingiz. Qaynota qaynonaning xizmatini qilsin. Men unga 5 yil oboray. Orzu xolasi bilan. Shunaqa. Nazarim turmush o'rtoqlaringiz. Ichki yo'q qilmayman. Ichki yo'qish xolamisiz? Qiynalgan vaqtlaringizda kim sizga ko'proq dalda berib, kim yordam beradi? Onam bilan bo'ldilar yonimda. Faqat onangiz-a? Boshqa insonlarmas? Qaynota qaynonam bilan bor, o'sinim bilan bor. Hali ham aloqa qilib turasizlar. Aloqalar yaxshi. O'sha birinchi turmushim bilan ham aloqam bor. Xo'jayinim, ammalari, qaynonam bilan, bular bilan ham keluvliklar ham bor, keldim bor. Demak, siz yaxshi, yaxshi kelin bo'lgan ekansiz. Balkim. Shu uchun. Balkim onam ham bizni bir ko'zlab boqqanlar. Turmush qurmay, akam bilan borlar. Ikkita farzandimiz. Otangiz ham erta olamdan o'tgan ekanlar-da. Ha, shunaqa bo'yam. Juda ham ko'p yo'qotishlar ko'rgan ekansiz, Jo'rapa. Juda ham otangiz, ham ikkita turmush o'rtog'ingiz, ham o'g'il farzandingiz, lekin ko'rinishingizdan umuman dard ko'rgan ayolga o'xshamaysiz. Hamma shunaqa deydi. Hamma shunaqa deydimi? Hamma shunaqa. Yosh ko'rinar ekansiz, ham juda ham chiroyli, fayzli ayol ekansiz. Rahmat. Ko'pchilik mana shunaqa og'ir dardlarni ko'rgan ayollar ancha-muncha to'kilib qoladi. Yo'q, yo'q, men aytaman. Tashqi ko'rinishi ham, ruhiy holati ham. Siz asabiy ayolmisiz o'z tabiatan? Yo'q. Qanaqa ayolsiz? Yo'q, asabiy emasman. Asabiy emasiz-a? Osma, yuragim keng.
ayollarga aytadigan naqam sabrli bo'lish kerak. Sabr. Men bir sabrli bo'lish kerak. Men bir shu sabrni bir kofotlari, bir aniqlari bor. Shu shuncha qilgan sabringizni, shuncha qilgan azobli kunlaringizni, og'ir damlaringizni qachon mukofoti keladi deb o'ylaysiz? Hozir. Juda uzoq kutib qolganga o'xshayapsiz nazarimda. Yo'q, yo'q. Baribir men baxtliman. Ishlab chiqarishda meni nazarimda oylik darajasi juda ham katta bo'lmaydi, to'g'rimi? Mana shu o'zingiz oyliklaringiz qizingiz bilan o'zingizga yetadimi? Ta'minlay olasizmi o'zingiz? Qizimga nafaqa olaman. Shu boquvchisini yo'qotgan deb. Shu bilan amallaymiz-a. Yaxshi yetadi. Nolimayman. Nolimaysiz-a? Ozgina bo'lsa ham barakasini bersin. 1.5 million olaman ishxonamdan. Kiyimlarga unaqa o'ch emasmiz. Me'yorida yeymiz. Yetkazaman, men o'z rejali ayolman. Hech kim yordam bermaydimi? Yo'q. Armonim endi o'qimaganim. O'qish kerak ekan, baribir oliy ma'lumotli bo'lish muhim ekan. O'zim o'qmadim, men xudo xolisi qizimni o'qitmoqchiman. Ayol boshiga qanaqa musibatlar, qanaqa-qanaqalar kelishini bilmasa ekansiz. O'shanga oliy ma'lumotli bo'lish ham muhim rol o'ynar ekan. Baribir sizni bir kunga yana ham go'zal ayol qilish niyatidamiz. O'zi go'zal ayol ekansiz. Bo'yanishlarni uncha yoqtirmayman. Yoqtirmaysiz? Yo'q. Kiyinishchi. O'chamasmi? O'chamasiz. Eng siqilgan paytingizda bozorga borasizmi yoki salonga? Salonga boraman. Nimaga endi bozorga emas? Yo'q. Mana Gulchehra opa eskizni chizib bo'ldim. Fikringiz menga ham qiziq. Mana shunaqa eskiz chizib tiksam sizga yoqadimi? Yengi uzun bo'lib ketmasin, keyin oldi. Oldi yopiqroq bo'lsin, a? Dimoloq. Dimoloq yaxshi ko'rasiz, a? Inobatga olamiz. Agarda matoyimiz ana shu ornamentlariga dimoloq yarashmasa, balki sal boshqacharoq bo'lib qolishi ham mumkin. Mayli. Xo'pmi? Lekin iloji boricha yopiq qilishga harakat qilaman. Siz dedingizki, ishonaman. Ishonasizmi? Bo'ldi, ishonaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlarni yaxshimi? Har doimgidek Shahzoda Atliya va Ayol Brilliant ko'rsatuvidan keldik. Navbatdagi qahramonimiz uchun maxsus libos tikish uchun endi matolar qidiryapmiz. Har xil svetli ranglarni ko'rsatamiz. Iloji boricha yorqin ranglar bo'lsa ham ekranda ham chiroyli ko'rinadi, tomoshabinlarga ham yoqadi. Xo'p, bitta noodatiyroq bir materialni olib kelganmiz. O'sha orasida juda ham eng yorqin rangi mana mana shu. Chiroyli ekan-a bu ham. Oppoqini juda ham chiroyli ayolli. Menimcha ularga yorqin rangdagi matolar juda ham yarashsa kerak. Yorqin rangligi bo'lmasa, mana ikki xil matoni ko'ring-da. Bu ham. Bu ham chiroyli ekan-a. Voy, bu ham chiroyli ekan. Thank you.
alaykum. Malik, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bilin, rahmat. O zaman yakışın sizler. Yakışın, rahmat. Çatçı mı yapıtlam? Yakışı, gelin. Kul şahrapa. Ne kalırsa, kanak oğruz kalamız, kanak hoğlamız. Şimdi siz ne çilli şu iş, mütehassısız? Geç on ama. Boshda ishonib sizga xato qilmayman, Shirinoxon. Bu yaratgan umringiz menga juda ham yoqdi. Assalomu alaykum. Gulchehra opa, yaxshimisiz? O'zingizmisiz? Buncha chiroyli bo'lib ketdingiz. Rahmat. Ochilib ketdingiz. Ismingiz Gulchehra edi. Mana shu ismingizga monand ravishda gulli mato tanlab, mana shunaqa libos tikishga ahd qildim. Rahmat. Adashmanmanmi? Yo'q. Xursand bo'ldingizmi? Aytgandingiz-ku, menga toshli liboslar yoqmaydi. Yaltir yulturga unchalik o'chmasman deganingiz uchun mana shunaqa kundalik ko'rinish o'yladik. Rahmat. Yoqdimi? Yoqdimi? Xursandman. Sizga yarashib turangi, o'zingiz oppoqqina ayol bo'lganingiz uchunmi, balki qanaqadir sizni ochgan mana shu mato. Ko'z tegmasin. Soch makiyajingiz haqida nima deya olasiz? Ko'nglingiz to'ldimi? Yaxshi, yoqdi menga. Endi hozir bu hammasi emas. Sizni yana ozgina to'liqtiramiz, chunki sizni ishchi jamoangiz tomon yo'l olamiz. Odatda bizning seri tomoshabinlarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Ayol brilliant ko'rsatuvida qahramonimizni ish joylaridan olib ketamiz va ularni qaytib topshiramiz. Va bu jarayon juda ham qiziqarli bo'ladi va ko'pchilik jamoa intiqlik bilan kutishadi. Mening nazarimda ham sizning jamoangiz orziqib kutishyapti bu onlarni. Gulchehra opa, bo'lmasam yo'lga tushdik. Qani, ketdikmi biz? Qiziqtirib qo'ydingiz. Qiziqtirdimmi? Rahmat. Keling, Gulchehra opa. Hayajonlanmayapsizmi? Yo'q, yo'q, hayajon yo'q. Qo'ysangiz-chi. Yo'q, yo'q. Hayajon yo'q. Hamonalaringiz, hamkasblaringiz mana uzoqdan kulishayapti. Ha, Gulchehra opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar. Yaxshimisizlar deb qo'yinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. So'rashmaysizlarmi, nima qilib turibsizlar? Hayajonlanishdi. Voy, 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 voy. Assalomu alaykum. Sizlarni chiroyli bo'lib ketdingiz. Sog'lom qoling. Siz qanaqa edingiz? Assalomu alaykum. O'zgarib ketdingiz. Chiroyli bo'lib. Gulchehra opa aytgan edingiz, kim sizni laqam bilan chaqiradi, iboli xayoli deb? Dilorom. Mana shu qizmi? Sizmi? Ismingiz nima? Dilorom. Nimaga aynan Gulchehra opani laqablari bunaqa? Men o'zim qo'yganman, endi shunaqa-da-de. Qanaqa? Iboli xayoli. Rostdan shunaqami yoki? Rostdan. Kesatib.
Menga yoqdi. Yoqdi? Sizchi, sizga qanaqa yoqdimi? Gap yo'q. Zo'r. Avvalgidan de chiroyli. Jozibador. O'zlari oldin ham chiroyli edilar, lekin juda ham chiroyli ketdilar. Yoqdi. Gap yo'q. Sizchi qanaqa fikr bildirasiz? Ochilib ketibdilar, chiroyli bo'lib ketibdilar. O'zgartib ketibdilar, tanimadik. Tanimadingizmi? Yo'q, tanimadik. Yo'q, tanimadi. Vashcha o'zgarib ketibdilar. Ha, qo'ynelar yo'qdi. Chiroyli. Bitta bo'lar hammasi, qizim qatori, singlim qatori qizlar. Yaxshi qilib qanaqa fikr bor? Ayol birlan ko'rsatib ko'rayapsizmi o'zi? Ko'rardim. Menga yoqardi. Men birinchi kelganingizda Gulchehrapani olib ketganingizda men umuman kutmagan edim. Qachondan biri poylayotdik biz. Qachonki bo'ladi, qachon syomka, qanaqa bo'lar ekanlar deb kutyotdik. Vashcha bu sensatsiya. Men umuman tanimadim to'g'risi. Lekin unaqa o'zlariga qaramay yuradigan ayol emasdilar. Lekin juda ham oldinga qaraganda ham ancha o'zgarganda. Men tasavvur qilmadim bunaqa darajada bo'ladi deb. Kiyimlari, makiyaj, prichoska hammasi o'zlariga shunaqa zo'r turibdi. Menga yoqdi. Qizajonlar, shu bilan biz ketamiz. Mana Gulchehra opamlarni qo'lingizdan olgan edik. Mana o'z qo'lingizga topshiryapmiz. Rahmat kattakon Gulchehra opa. Sog' bo'ling, baxtli bo'ling. Eng asosiysi farzandingizning baxtini ko'ring. Hamisha mana shunaqa chiroyli, go'zal bo'lib, brilliant, olmos ayol bo'lib yuring. Ko'rsatmasin. Ayriliq va azoblarga dosh bergan ayollarimiz haqida qancha e'tirof etsak, shuncha oz. Ular o'zlarining hayot hikoyalari orqali insonlarni shukr qilishga o'rgatadilar. Yon atrofimizdan mehrni ayamaylik va ularning taqdiriga hech ham befarq bo'lmaylik. Efirda Ayol Brilliant ko'rsatuvi edi azizlar. Kelgusi loyihalarimizda yana sizlar bilan ko'rishguncha salomat bo'ling. Bao Yutkiu mashinalarini O'zbekiston bo'ylab do'konlarimizda xarid qiling.